Namangan viloyatining Yangiqo'rg'on tumani qo'shni Qirg'iziston Respublikasi bilan chegaradosh hudud hisoblanadi. Ikki davlat o'rtasidagi chegaralarning delimitatsiya va demarkatsiya ishlari yakuniga yetmagani bois, ayrim nopok kimsalar bu vaziyatdan o'zlarining noqonuniy maqsadlari, mo'may daromad topish harakatlarida foydalanmoqdalar. Afsuski, har kuni yuzlab avtomobillarda olib o'tilayotgan og'zi berkitilgan qop va qutilarda nimalar borligini hatto qo'shtirnoq ichida xolis xizmat ko'rsatayotgan haydovchilar ham bilmaydilar. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi va mahalliy kengashlar uchun 2019-yilda o'tkazilgan saylovlar arafasida Yangiqo'rg'on tumanining Qiziliyozi qishlog'ida chegara oldi nazorat posti tashkil etilgan. Aynan shu post orqali sifat va ishlab chiqarilgan joyi noma'lum bo'lgan energetik ichimliklar, tamaki mahsulotlari, eng achinarlisi esa yirik miqdordagi giyohvandlik moddalarining mamlakatimiz ichkarisiga kirib kelishining oldi olinmoqda. O'z jig'ildonidan boshqa narsani o'ylamaydigan va bu yo'lda aholi xotirjamligi, yurt osoyishtaligini ham xavf ostiga qo'yishga tayyor bo'lgan. O'zidan chalasavod bloger yasab olgan ayrim shaxslar esa masalaga bir tomonlama yondashgan holda nazorat postidagi olib borilayotgan ishlarga soya solishga harakat qilmoqdalar. Chegara oldi postimi? Sizlarning haqqingiz bor. Karantin postmas bu. Giyohvandlik moddalarining yurtimiz sarhadlariga kirib kelishi avvalo xalqimizning, o'sib kelayotgan yosh avlodning hayotiga rahna soladi. Qadriyatlarimizga yod bo'lgan og'u furushlik esa sog'tan va sog'lom aqlning kushandasidir. Aholi turmush farovonligi uchun yaratilayotgan har qanday sharoit va erkinliklar eng avvalo xavfsizlikni, chegara oldi hududlarda yashaydigan yurtdoshlarimizning tinchlik va osoyishtaliklarini ta'minlashga qaratilgan.